Hammaga доброе утро. Assalomu alaykum. Erta tongdan soat 6da mana uydan chiqib vokzalga keldik, o'rtoqlar. Buxoroga ketyapman. Shunaqa sovuq, qirov ham tushibdi mashinalarning ustida. Ko'rdim. Вообще sovuq. O'zinglarni ehtiyot qilinglar, issiq kiyinglar. Keyin bir jinnicha alam balo virus yuribdi. Xullas, burun oqish, tomoq, tfu tfu, lekin issiq chiqmayapti. Qanaqadir jinnicha virus yuribdi, xullas. Kasal ko'p. O'zinglarni ehtiyot qilinglar. Man Buxoroga ketdim. Buxoro Sharifga. Buxoroga yetib keldik, o'rtoqlar. Qalaysan? Tuzukmisan? Assalomu alaykum, Buxoro. Да. Telefonimni shu funksiyasi zo'r ekan, borku. Bunaqa qilib qaytirib olish shart emas ekan. Birinchi marta ishlatib ko'rdim.